shifoxonalarda yotgan fuqarolarimizni sog'lig'i bilan alohida jiddiy shug'ullanyapmiz. Telemeditsina orqali muhokama bo'lyapti. Xitoydan, Germaniyadan, Rossiyadan, Koreyadan eng zo'r mutaxassislar olib keldik. Bu nima uchun? Har bitta bemorimizni hayotini saqlab qolish bizga juda muhim. Biz ertangi kunga xalqimizni eson-omon, sog'-salomat bu baladan olib chiqib ketishimiz kerak. Eng katta meni maqsadim ham, niyatim ham shu. Hayot davom etyapti. Iqtisodiyotimiz ham ishlashi kerak. Odamlarga oyliklarni ta'minlab berishimiz kerak. Bir qator sanoat korxonalari, qurilish maydonlarida, fermer va klaster xo'jaliklarida sanitar epidemiologik normalarga qat'iy amal qilgan holda ishlar asta-sekin boshlandi. Hammamizga ayonki, Alloh taolaning marhamati bilan shahri Ramazonda ezgu niyatlar ijobat bo'ladi. Mana shu muborak oyda barchamiz tutgan ro'zalarimiz, qilayotgan duoi fotihalarimiz, xayrli amallarimiz sharofati bilan barcha mamlakatlar qatori el yurtimizni ham koronavirus balosidan tezroq xalos etishini yaratgan Parvardigordan so'rab qolamiz.